assalomu alaykum siz xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun 17 yettinchi iyul juma vashingtondan men odil ro'zaliyev rossiya yil oxirigacha koronavirusga qarshi yaqinda yaratilgan eksperimental vaksinaning 30 million donasini ishlab chiqarmoqchi so'ng eksport uchun yana 170 million dona 38 sakkiz iborat guruh ishtirokida o'tgan bir oylik sinov shu hafta yakunlandi tadqiqotchilarning xulosa qilishicha vaksina xavfsiz va virusga qarshi immunitetni kuchaytiradi avgust oyida sinovlarning uchinchi bosqichi o'tkaziladi va unda bir necha ming odamning qatnashishi kutilmoqda sinovlarning bir qismi rossiya qolgani esa yaqin sharqning ikki mamlakatida o'tkaziladi ayni paytda saudiya arabistoni bilan bu borada muloqot kechayotgani aytilmoqda pandemiyani to'xtatish maqsadida dunyo bo'ylab 100 dan ortiq vaksina ustida izlanishlar ketmoqda jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra kamida ikkitasi hozir uchinchi bosqichdan o'tmoqda biri Xitoy ning sino kompaniyasi tomonidan ikkinchisi esa se astra seneka kompaniyasi va Oxford universiteti bilan hamkorlikda britaniyaning milliy xavfsizlik markaziga ko'ra rossiyaga qarashli hakerlar vaksina ustida izlanish olib borayotgan dunyodagi ilmiy markazlar va farmatsevtika kompaniyalaridan ma'lumot o'g'irlashga harakat qilmoqda rossiya razvedkasini bu ishda işte aqsh va kanada ham ayblayapti ularga ko'ra aqshda 2016 yil prezident saylovlaridan oldin demokratik partiyaning serverlariga kirib ma'lumot o'g'irlagan guruh hozir vaksina izlanishlariga doir ma'lumotlar ketiga tushgan britaniya tashqi ishlar vaziri dominik rab bunday harakatlarni qoraladi kreml ayblovlarni inkor etar ekan, ularga dalil yo'qligini ta'kidlaydi <tip> livan moliyaviy inqirozni boshdan kechirar ekan koronavirus pandemiyasi mamlakat iqtisodiyotiga zarba bermoqda narxlar oshyapti ish o'rinlari boy berilmoqda aholining bir qismi ochlikka yuz tutyapti hozirgi iqtisodiy vaziyatdan ba'zilarning sog'lig'i ham yomonlashmoqda deydi Sarkis bakalyan ismli livanlik livan 1975-1990 yillardagi fuqarolar urushidan hali beri o'ziga kelgani yo'q mamlakatda korrupsiya chuqur ildiz otgan davlat boshqaruvi mashabiy ziddiyatlar tufayli chirigan livan funti o'tgan yil oxiridan beri salkam 80% ga qadrsizlandi inflyatsiya kuchayib asosan import mahsulotlari tobe mamlakatda narxlar keskin ko'tarilgan ko'p odam qashshoqlashdi jahon bankining ogohlantirishicha agar vaziyat yaxshilanmasa aholining ellik foizi qashshoqlashishi mumkin koronavirus epidemiyasi esa mavjud inqirozni yanada chuqurlashtirdi new Mexico shtatining two grey hills yoki ikki kulrang tepalik rezervatsiyasida inson parvarlik tashkiloti xodimlari koronavirusdan zarar ko'rgan oilalarga oziq ovqat va o'tin yetkazmoqda 7 kishidan iborat bir oila boshi yaqinda virusdan nobud bo'ldi. bo'ldio'ta muhim bir davrda jamoamiz vakillariga yordam beryapmiz deydi navaholik ko'ngilli kim smit asosan hindu ayollardan iborat guruh rahbari ular karantin sabab uyda o'tirgan yoki oila a'zosi virusdan o'lgan xonadonlarga yordam bermoqda hajmi bo'yicha g'arbiy virjiniya shtati bilan teng rezervatsiyada atigi 13 ta kichik oziq ovqat do'koni bor aholining deyarli 50% ishsiz oziq ovqatni muhtojlarga yetkazmasak bo'lmaydi ayniqsa virusga oson chalinadigan immuniteti zaif qariyalarga deydi ko'ngillilarga qo'shilgan stanford universiteti talabasi tayra Blackwater. pandemiya sabab sog'liqni saqlash uy joy asosiy xizmatlar bobida navahu xalqining New Mexico, Utah va arizona shtatlari bilan oradagi keskin tafovutlari oshkor bo'ldi. Bungacha ham mavjud bo'lgan tengsizlik darajasi hamda aholi salomatligi uchun federal hukumatdan moliyaviy yordam yo'qligi oydinlashdi yaqinda arizona shtatida yuridik oliygohni tamomlagan koraso ismli navaholik ayol koronavirus sabab may oyida buva va buvisidan ayrildi o'zlarini kasal his qila boshlashdi so'ng aprel oxirida ahvollari og'irlashdi kasalxonada 2 haftacha yotishdi avval buvam bir necha soatdan keyin esa buvam bir kunda olamdan o'tishdi oxirgi marta ular bilan gaplashganimda bitiruv kunimga borishlarini aytishgan edi deydi u soning aytishicha rezervatsiyada tibbiy infratuzilma yaxshi bo'lganida edi buvasi ham buvisi ham o'lmagan bo'lardi qo'llarimizni yuvish sog'liqqa e'tibor berish bilan virusga qarshi kurashsak bo'ladi ko'p suyuqlik ichib turish kerak biroq navaxo rezervatsiyasidagi ko'p odamlarda sharoit yo'q deydi so kris bicher ilgari navahu uy joy xo'jaligini boshqargan uning aytishicha covid o'n to'qqiz kasalligi navahu xalqiga byudjetdan hamisha pul kam ajratilishini ko'rsatdi take... eng katta muammolarimiz yangilik emas sog'liqni saqlash bobidagi tengsizlik iqtisodiy tengsizlik ishsizlik ta'lim bilan bog'liq muammolar bularning barchasi aqsh hukumati pulni yetarli darajada ajratmayotganidan deydi u bicherning aytishicha hududda internet tezligi oshirilsa ham mahalliy iqtisodiyotga ham ta'lim tizimiga katta yordam bo'ladi that... hindu hududlarida hindu bolalarining ta'limiga sarmoya qilmasdan ularni tengsiz vaziyatga solib qo'yyapmiz hindu qabilalari ehtiyojlarini qondirish maqsadida byudjetdan pulni davomiy ravishda oshirib turish kerak deydi u davlatdan kattaroq yordam kelmaguncha muhtojlar ko'ngillilar qaramog'ida bo'lishga majbur maqsadimiz ham shu yoshlar fidoyilik ko'rsatib farovonligidan kechib xalqimiz salomatligiga <says> yordam berishga tayyor dedi ko'ngilli kim smit rossiya harbiy dengiz kuchlarining faqat ayollardan iborat ekipaji ilk bor qora dengiz suvlarini patrul qilishga chiqdi аварийная тревогаа группа водолазов patrul kemasi bir qator mashg'ulotlarda qatnashdi qo'poruvchilarning ehtimoliy hujumini qaytarishni mashq qildi dengizga granata otishdi придиверсанта я запускаю сигнальную ракету сегодяish qiziq bo'lgani uchun ekipajga qo'shildim bu ishda ayollar oldin ishtirok etmagan men uchun ajoyib tajriba deydi katta mexanik olga chilkova asosan erkaklar hukmron rossiya qurolli kuchlarida so'nggi paytlarda ayollar ham faolroq rol o'ynamoqda dengiz flotida xizmat qilish uchun og'ir sinovlardan o'tish kerak prezident vladimir putin ikki minginchi yilda imzolagan qonunga ko'ra 38 sohadagi 456 ta kasb jismoniy kuch talab qilgani va ish sharoitlari og'ir bo'lgani uchun hozircha ayollar uchun yopiq rossiya hukumatı ayollarni ko'proq jalb qilish maqsadida kelasi yili ayollar uchun yopiq bo'lgan kasb lar ro'yxatini qisqartirmoqchi siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling